Assalomu alaykum qadrli chempionat aziz sayti muxlislari. Sizlar bilan eson-omonlikda, bag'ributlikda ko'rishib turganimizdan benihoya xursandmiz. Tezkor studiya o'z faoliyatini davom ettiradi. Hozirgina Moskvada mahalliy Spartak hamda Toshkentning Paxtakor jamoalari o'rtasidagi uzoq kutilgan uchrashuv o'z nihoyasiga yetdi. Afsuski, mana shu o'yin bizning yirik hisobimizdagi mag'lubiyatimizdan yakunlandi. Afsuski, shunday ham bo'lib turadi. Mana shu o'yinda qaysidir ma'noda saviya bilinib qoldi. Baribir Yevropa Osiyodan ustun ekanligi. Biz bu haqida birozdan so'ng to'xtalamiz. Bugungi suhbatdoshlarimiz esa doimgidek Tolibjon Qosimov va Shahboz Beg'anov bo'lishadi. Ular bilan aynan mana shu o'yinni muhokama qilamiz. Undan oldin esa biz hozir to'g'ridan to'g'ri efir bilan bog'lanishga harakat qilib ko'ramiz. Aniqroq to'g'ridan to'g'ri Moskva bilan bog'lanishga harakat qilamiz. Biz saytimiz orqali e'lon bergandik, xabar bergan edik. Bu haqda ayni paytda Moskvada bir yo'la 3 nafar hamkasbimiz bo'lib turishibdi. Narzullo Saydullayev, shuningdek Jahongir Fayzullayev va G'ayrat Hasibiyulin. Hozir biz qo'ng'iroq qilib ko'ramiz, agar imkon bo'lsa bog'lana olsak. Hozir u yerda to'g'ridan to'g'ri efirga chiqishga O'zbekiston milliy terma jamoasining hujumchilaridan biri Aleksandr Geynrix hozir bor u yerda. Hozir biz G'ayrat aka bilan bog'landik. G'ayrat aka, assalomu alaykum. Alo. У нас прямой эфир сейчас Александр Гейнрих, прямой из Москвы. Саша, здравствуйте. Какие впечатления остались от сегодняшней игры? Впечатления хорошие. Международный матч со Спартаком, флагман российского футбола. Ну, хорошие впечатления, рад был увидеть ребят своих. Повидаться с ними приятно. Последний раз 29 лет назад играли со Спартаком, и сейчас такая вывеска. Очень приятно видеть, посмотреть, проверить уровень. На что наши ребята способны. И куда стремиться. Даже, наверное, сами футболисты поняли, куда им нужно стремиться, чтобы играть. Потом поедет Лорна. Ну, уровень сегодня уже было видно, что Спартак выше головы, чем Пахтагор. Ну, конечно, уровень заметно, сразу видно. Повторюсь, такие игры нужны. Не только Пахтагору, я думаю, всем клубам, чтобы сравнить, это большой опыт. Футболист набирает большой опыт для того, чтобы потом играть за сборную, и это очень нужно и пригодится в будущем. Вы тоже когда-то играли за ЦСКА против Спартака, тоже вы много раз играли. Что можете сказать о Спартаке? Ну, Спартак сейчас, чего они после сборов готовятся ко второму кругу. Но не могу сказать, что у них сейчас сильнейший состав или налажена какая-то игра. Есть свои, конечно, минусы тоже. Даже игры с Пахтакором было заметно. Мы сейчас не о Спартаке говорим, мы говорим о нашем Пахтакоре и про саму игру. Саша, какими судьбами вы сейчас в Москве? Вы пришли именно смотреть игру Пахтакор-Спартак или? Нет, я здесь живу. Вы работали в Казахстане? Работа продолжается или уже не работаете там? Нет, я сейчас закончил в этом году. Сейчас поступаю на учебу. Захожу здесь, в Москве, пока. Ну, вернетесь, да, в Узбекистан? Ну, надеюсь. Спасибо большое. Удачи. Не за что. До свидания. Спасибо. To'g'ridan to'g'ri biz bilan hozir efirda o'zbek futbolining mashhur yulduzlaridan biri, mashhur hujumchilarimizdan biri Aleksandr Geynrix bo'lar. O'z vaqtida Moskvaning CSKA jamoasida ham to'p tepgan bu futbolchi va bevosita bugungi uchrashuvni Открытый arenada kuzatib bordi va o'zining fikrlarini bildirib o'tdi. Biroz muxlislardan uzr so'raymiz, texnik nosozlik kuzatildi, lekin shunday bo'lsa-da muhimi biz
Genrixning fikrlarini yetkaza oldik deb o'ylaymiz. Mana hozir o'zi ham aytib o'tdi, u Qozog'iston chempionatida adashmasam sport direktori lavozimida ishlayotgan edi Aqtoba jamoasida. Mana hozir u yerdan ketibdi, ayni paytda Moskvada o'qishda ekan. O'ylaymizki, albatta bu futbolchi O'zbekistonga qaytadi, balki murabbiy sifatida, balki mana shunday klub tizimidagi bir xodim sifatida ishini davom ettiradi. Har holda mana shunday futbolchilardan foydalanish kerak. Endi esa biz studiyaga qaytamiz va bevosita bugungi o'yin haqida fikrlarini bilish uchun dastlabki so'zni Talibjon Qosimovga emas, Shahbozga beramiz. Undan keyin esa Talibjonning fikrlarini eshitamiz. Marhamat, Shahboz. Endi o'yin haqida keladigan bo'lsak, haqiqatdan jamoalarning o'rtasidagi daraja sezilib qoldi, lekin baribir tan olish kerakki, Paxtakor jamoasi o'yin taraflama o'zini baribir yo'qotib qo'ymadi. To'g'ri, hayajon bo'ldi, qaysidir vaziyatlarda o'sha sovuqqonlik ham yetishmadi, lekin jamoa a'zolari o'sha qurilayotgan o'yinni o'sha Moskvadagi maydonda ham namoyish etishga urinishdi va qaysidir ma'noda buni uddasidan ham chiqishdi. Faqat o'sha yakuniy zarbani berishda biroz sovuqqonlik yetishmadi. Vaziyatlar ham deyarli yaratildi, faqatgina shu so'nggi nuqtani qo'yadigan pallada sovuqqonlik yetishmadi va o'tkazib yuborilgan gollar o'sha dastlabki ikkitasi standart vaziyatdan va keyingi ikkitasi ham ikkinchi bo'limdagi uzoq masofadan tepilgan to'p. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, jamoa bir himoyani qurishda ham, hujum qilishda ham juda bir katta oqsagani yo'q. To'g'ri, 4-0 yirik mag'lubiyat ko'rinib turibdi, daraja saviya o'rtasidagi farq ham bor bu yerda. Baribir Yevropa bilan o'zimizda O'zbekiston chempionatida bir hozir yetakchi bo'lib turib, Osiyoda ham o'ynab turgan jamoa baribir Yevropada borib ham o'zini o'sha o'rnini birdaniga ko'rsata olmaydi. Bu aniq narsa, lekin Paxtakor o'sha to'g'ri yo'lga tushib olgani ko'rinib turibdi va o'sha yo'ldan lekin shakllanishni yanada kuchaytirish kerak. O'zbek futbolini hozirgi holati baribir bayroqdorimiz Paxtakor jamoasi bilan o'lchanishi katta ehtimol, chunki xalqaro maydonda bizning asosiy bayroqdorimiz hozir Paxtakor bo'lib turibdi va bugungi o'yinda o'sha 5 nafar asosiy tarkib futbolchilarini o'ynay olmagani ham qaysidir ma'noda sezildi. Lekin umumiy planda olib qarasak, Paxtakor uchun ham bu o'rtoqlik o'yini. Spartak ham o'sha mavsumda o'sha start davom ettirish uchun yaxshi bir imtihon qilib bo'ldi va Paxtakor uchun ham bu tajriba asl qotishi mumkin dars bo'ldi. Ya'ni Paxtakor uchun katta dars bo'ldi deb o'ylayman. Talibjon, biz uchrashuvning dastlabki 15-20 daqiqalar chamasini kuzatganimizda bir fikrni aytib o'tdikki, Paxtakor jamoasi bemalol Rossiya Premier Ligasida 4-chi, 5-chi o'rinlarda yursa bo'ladigan fikrni aytdik, lekin ketma-ket gollardan keyin fikr biroz o'zgardimi? Endi ochig'i o'yinga to'xtalgan bo'lsak, xususan 2-chi bo'limdagi Paxtakorning o'yinidan kelib chiqsak, yomon o'ynamadi Paxtakor o'yinchilari. Ayniqsa 2-chi bo'limda o'sha o'yinchilardagi dastlabki 15-20 daqiqadagi o'sha hayajon tarqalgan 2-chi bo'limda sezildi. Ancha xotirjam harakat qilishdi, garchi o'sha ikkita to'p o'tkazib yuborishgan bo'lishsa-da, 2-chi bo'limda yaxshi harakat qilishdi. O'sha Masharif o'z qanotida Raskazovni juda olib oborib keldi. Va Paxtakor mana shu o'yinidan kelib chiqadigan bo'lsak, yomon emas. Shunchaki o'sha gollarni ham ko'rdik-ku, o'sha ikkita standart va ikkita uzoqdan berilgan zarba evaziga. Lekin bitta narsa o'yinda bilindiki, o'sha Paxtakor o'yinchilarida futbol intellekti Osiyo darajasida. Va bu tabiiy holat. Superligada Paxtakor yaqqol hammadan kuchli, Osiyo Chempionlar Ligasi ham yaxshi ishtirok etmoqda, lekin mana Yevropa klubi bilan o'yinda ko'rdikki, o'sha futbol intellekti biroz pastroq va Paxtakor o'yinchilari, murabbiylari hamda o'yinchilari qayerga qarab intilish kerakligini menimcha anglab olishdi mana shu uchrashuvda. Qayerga qarab intilish kerakligi borasida ularga yaxshigina zarba bo'ldi bu. Masalan, to'pni qabul qilayotganda bevosita to'p kelayotganda keyingi pasni kimga berish kerakligi yoki to'pni qabul qilish bilan burilish jarayonlari juda ham sekin. O'yinchilar burilish borasida juda ham o'xshashmoqda. Masalan, Osiyo Chempionlar Ligasida Yaponiya Vissel Kobe jamoasi tarkibida Iniesta o'ynayapti-ku, o'sha Vissel Kobe'ning ikkala o'yinini ham ko'rdim. O'sha Iniesta'ni burilishlarini masalan ko'radigan bo'lsak, to'p hali o'ziga kelmasdanoq u uje yoki pas kimga berishligini burilib qarab olmoqda yoki to'p kelishi bilan birgina burilish bilan raqibni ortda qoldirib ketmoqda. Xuddi shaxmat doskasidagi grossmeysterning harakatiga o'xshaydi. Grossmeyster o'sha 2-chi, 3-chi yurishni ham hali 1-chi yurishni yurmasdan turib 2-chi, 3-chi yurishni ham qanday yurishni chamalab oladi oldindan. O'ylab oladi.
shu maqsadda. Hozir biz suhbatimiz avvalda aytib o'tdik, 3 nafar hamyurtimiz bevosita Открытый аренада Спартак Пахтагор jamoalar o'rtasidagi uchrashuvni jonli ravishda tomosha qilishdi deb. Hozir agar imkoni bo'lsa bog'lanishga harakat qilib ko'ramiz. Aloqa pand berib qo'ymasa har holda u yerda Narzulla Saidullayev jonli efirga chiqishga shay bo'lib turibdi. Narzulla. Narzulla. Biroz bog'lanishimiz qiyin bo'lyapti. Boya g'ayrat qasib yo'lim bilan bemalol bog'lanib olgandik. Hozir esa biroz aloqa pand beryapti. Narzulla, efirdasiz. Yo'q, bog'lana olmadik. Hech qisi yo'q. Birozdan so'ng yana bir bor urinib ko'ramiz. Shu yerimda qo'shimcha qilib ketmoqchi edim. Bevosita o'sha hamkasblarimiz Moskvadagi-ku, hozir o'yinni yoritish uchun. Mana shu o'rinda balki biroz maqtanish ham bo'lib qolar, lekin maqtanishga yo'yish emas. Mana shu uchrashuvni bevosita Spartak hamda Paxtakor jamoalar o'rtasidagi bugungi uchrashuvni tashkillashtirishda bevosita Chempionat Asia saytining o'rni juda ham katta bo'ldi. Sababi o'sha muzokaralar va bevosita o'yinni tashkil etishda Chempionat Asia sayti hamda bevosita sayt asoschilaridan biri G'ayrat Xasbiyulin asosiy rollardan birini bajarishdi va shu sababdan o'sha Spartak jamoasi bizga xodimlarimizni taklif qilishdi rasman mana shu uchrashuvga o'sha bevosita saytimiz bosh muharriri Narzulla. Ko'proq meni qisqam bo'lganligi uchun bu uchrashuv tashkil qilishdi, hozir aytmay turganidan o'sha maqtanishga kirib qolmasin deb mayli sirni ochib qo'ydingiz. Bu kabi o'yinlar hali ko'proq tashkil qilamiz, muxlislarga ma'lumot sifatida aytib o'tamiz, chunki shaxsan o'zimda ham o'sha Rossiyada ko'plab tanishlarim bor bevosita futbolda faoliyat. Haqiqatan ham to'g'ri aytib o'tdingiz, Chempionat Asia sayti tomonidan mana shu uchrashuv tashkillashtirildi. Bu o'z aslida biz biroz tarixga nazar tashlaydigan bo'lsak, o'tgan yili Birlashgan Arab Amirliklari yashil maydonlarida o'tkazilgan Osiyo Kubogi doirasida Lokomotiv jamoasi o'sha yerda o'quv mashg'ulot yig'in tashkil etganda va yig'in doirasida Spartak bilan o'rtoqlik uchrashuvi o'tkazilgan edi. Jebel Ali o'sha maydonda o'tkazilgan uchrashuvda bevosita Spartak va man saytimiz o'rtasida bir o'ziga xos bir hamkorlik o'rnatilgan edi. Mana shu hamkorlikni mevasi sifatida hozir mana Paxtakor va Spartak uchrashuvi o'tkazildi. O'ylaymizki, bu anana hali davom etadi. Endi bevosita hozir bir narsani so'ramoqchiman. Spartak jamoasi agar musobaqa jadvaliga ko'z tashlagan bo'lsak, Rossiya Premyer Ligasining bugungi kunda 19-chi turdan so'ng 22 ochko bilan 10-chi o'rinda boryapti jamoa. Paxtakor esa hali chempionatimiz boshlangani yo'q, lekin amaldagi chempion Chempionlar Ligasida ikkita rasmiy uchrashuv o'tkazishga ulgurdi va ikkalasi ham g'alaba qozondi. Bu borada fikringizni bilmoqchi edim, harakatingizni ham qisqa javob berasizlar. Spartak jamoasining bugungi kunda 10-chi o'rinda borayotgani bugungi o'yinda qanchalik o'zining ta'sirini o'tkazdi? Hech qanday menimcha ta'sir o'tkazgani yo'q shu. Va bir Spartak Spartak katta harflar bilan yoziladi. Birinchidan Dominik Tedesco jamoani boshqaruvga olgandan so'ng o'sha birinchi davra o'rtasida bu yuzaga kelgandi va hali o'z jamoasini qura olmagandi. Shu boisdan birinchi davradagi oxirgi o'yinlarda baribir Spartak o'ziga bu darajada o'xshamagandi. Endi mana hozir ikkinchi start ketadi, ya'ni ikkinchi qismida haqiqiy Tedesco jamoasini ko'rishni boshlaymiz. O'ylaymanki, Tedesco hozirgi Rossiya Premier Ligasidagi holatini yaxshilay oladi jamoani, chunki o'yinda bar o'zgarish bor, jamoa o'zgargan, o'sha tarkibda ham o'zgarishlar kuzatilgan. Kutep mana safga qaytganini ko'ryapmiz asosiy himoyachilarni. O'zi umuman Spartak o'sha kuchli beshtalikka qayta olishiga ishonaman. Endi hozirgi kuchidan kelib chiqa aytadigan bo'lsak, lekin Spartakni hozirgi Tedesco, ya'ni hozirgi Spartakni inqiroziga Tedeskoni hali aybi yo'qdi. Endi yaqindagina kelgandi baribir va endi o'zining jamoasini ko'rayapmiz. Ya, chempionlik yo'q. 23 ochkoli farq hozir bugungi kunda birinchi o'rin bilan ikkinchi o'rin bilan ham sezilarli farq, chunki birinchi va ikkinchi o'rinni o'z o'rtasidagi farq 10 ochko ekan hozir. Shu bois 5-talik deyapman, chunki hozir 5-inchi o'ringa ham kirsa Yevropa ligasiga bu yerda Spartakni hech kim tanqid qila olmasa kerak, chunki jamoani o'sha chuqurlikdan qutqarib olib chiqish ham hozir qiyin. Chunki Rossiya Premier Ligasida nafaqat Spartak, boshqa jamoalar ham hozir darajasi nisbatan bir-biriga yaqinlashib qolgan. Birgina Zenit yuqorilab ketdi. Bu yerda Krasnodar bor, o'zi alohida bir yaxshi shakllanib chiqyapti jamoa va qolgan jamoalarning bir darajasi farqi juda katta demagan, ularning bir-biriga juda yaqin jamoalar. Talibjon.
Endi Spartakni bevosita inqiroziga keladigan bo'lsak, bir narsaga e'tibor berish ham kerak. O'sha oxirgi mavsumdan oldin Spartak hujumidagi asosiy o'yinchilar jamoani tark etishdi. O'sha so'nggi yillardagi Spartakni yaqqol yetakchisi, lideri Quincy Promes jamoadan ketdi. Buning ustiga Zé Luis, Luis Adriano ular jamoadan tark etishdi va aynan gol uruvchi 3ta o'yinchi jamoani tark etgani ham yaxshigina ta'sir qilgan bo'lishi mumkin, chunki birdaniga asosiy gollarni uradigan o'yinchilarni jamoani tark etishi yaxshigina gol urish borasida ta'sirini o'tkazgan. Xohlasak, xohlamasa o'tkazadi ta'sir. Hozirga esa bugungi o'yindan kelib chiqadigan bo'lsak, yomon taassurot qoldirmadi. Umuman o'zi aslida poydevor borligi bilindi. Uchrashuvni sharhlab borgan rossiyalik hamkasbimiz tarkiblarni e'lon qilayotgan paytda Paxtakor tarkibidagi asosan o'sha bir futbolchini urug'i qarata shu futbolchiga, u ham bo'lsa Erin Derdiokka, Shveysariya futbolining yulduzlaridan biri. Biz bugun uni o'yiniga o'yinini tomosha qilamiz va baho beramiz degan fikrni aytdi, lekin bugun Derdiok ko'rinmadi. Mana hozir oldingi ikkita Osiyo Chempionlar Ligasining ikkita uchrashuvida 3 daqiqa, 5 daqiqa, 10 daqiqa vaqt berilgan bo'lsa o'ynash uchun, mana bugun u to'liq harakat qildi Sergeyevning yo'qligidan foydalangan holda. Lekin bugungi uchrashuvda baribir o'sha hali to'liq qo'shilib ketmaganligi ko'rinib qoldi Derdiokni. Hali birinchidan jismoniy holati u qadar me'yorda emasligi bilinib qoldi va hali moslashib ham ketmagan. Ya'ni jamoa bilan u birinchidan hali muhitga moslashishini aytayotgandida ko'pchilik. Hali o'yinda endi ikki o'yin zaxiradan tushgan bo'lsa, bugun birinchi bor boshlanish tarkibda o'yinni o'tkazdi va o'yin o'zaro o'yin tushunchasi paydo bo'lmagan. Baribir mashg'ulot boshqa jarayon, o'yin boshqa narsada. Hali o'yindagi o'zaro bir qarashda o'qib olish. Tushuncha hali paydo shakllanmaganda bu o'yindan o'yin keladigan narsa, lekin Derdiokdek klass, ya'ni klass jihatdan bizani futbolchilardan bir bosh baland futbolchi o'zini baribir qanaqadir imzosiga ega bo'lishi kerak, lekin hozircha o'sha imzo ko'rinmayotgani biroz tashvishli. O'zi aslida 4 ta gol o'tkazib yuborilgan o'yinlarni muhokama qilish biroz qiyin bo'ladi. Kimni xatosi, umuman jamoaning xatosi bo'ladimi? Lekin baribir darvozabon ham bugungi uchrashuvda o'tkazib yuborilgan ayrim gollarda aybni o'z bo'yniga olsa bo'ladi. Ha, endi ochig'i shaxsan darvozabonlar bo'yicha mutaxassis emasman, lekin yaqqol ko'rinib turgan vaziyat, birinchi gol yaqqol darvozabonning xatosi, burchak zarbasi amalga oshirilayotgan pallada darvozabon qayoqqa qarab chiqdi bilmadim. O'sha Quvatovning to'lig'icha Quvatovni xatosi bu, to'g'ri, balki o'sha Sobolovni himoya qilayotgan, ushlayotgan o'yinchiga ham xato bo'lishi mumkin deyishimiz mumkin, lekin o'sha vaziyatni golni takror lavhasi qaraydigan bo'lsak, Sobolovni dastlab Odil Hamrobekov ushlayotgandi. Burchak zarbasi amalga oshirilishidan oldin Hamrobekov u bilan yelka-belka turgandi va raqibni eng bo'ydor va bosh bilan eng xavfli bo'lgan o'yinchisiga qarshi Hamrobekovni turishini o'zi xato bo'lgandi. Darvozabonning xatosi esa undan ham kattaroq xato bo'lib chiqdi. Ikkinchi golda esa bilmadim, ayblash qiyin. Uzoqdan berilgan zarbalarda esa balki o'sha qo'llar biroz kaltaligi xalal bergandir. Lekin zarbalar ham yaxshi ijro etildi, o'sha uzoqdan berilgan zarbalar, ayniqsa o'sha Larsenning chap oyoqda aylanma zarbasi. Balki qo'llar uzunroq darvozabon bo'lgani qaytarar, lekin zarbani o'zi ham yaxshi ijro etildi. Jaloliddi Masharif bilan biz safarga jo'nab ketishdan bir kun oldin suhbatlashdik va suhbat chog'ida undan bir narsani so'radimki, Moskvada siz o'yindan oldin yoki keyin Tkachenko bilan o'sha mashhur Shomurodovning agenti bilan uchrashuvingiz bor ekan, eshitib qoldik shunaqa ma'lumot deb aytib o'tganimizda, haqiqatan ham Tkachenko bilan uchrashuvim bor. Balkim yozda transfer ham amalga oshib qolishi mumkin. Bu albatta Paxtakorning Osiyo Chempionlar Ligasidagi o'yinlarga bog'liq degan fikrni aytib o'tdi. Bugun Lokomotiv skautlari ham bevosita mana shu murabbiylari Atkritsiy arenada o'tirganini ko'rdik, guvoh bo'ldik. Menimcha ko'pchilik faqat o'sha Masharifni deya olmayman, boshqa o'yinchilarga ham, Paxtakor o'yinchilarini ham kuzatib borishdi. Lokomotiv klubi rahbariyati bugungi o'yinda Odil Hamrobekovni, xususan aynan Odil Hamrobekovni o'yinni kuzatish uchun tashrif buyurgan. Shu aniq ma'lumot sifatida aytib o'tish mumkin, Lokomotiv Moskva futbol klubi Odil Hamrobekovga qiziqmoqda. Agar tomonlar o'zaro kelisha olsa va Lokomotiv klubiga ham Hamrobekovni xizmatlari yoqsa, ma'qul kelsa, menimcha muzokara boshlanadi va balki bu transfer amalga oshishi mumkin. Lekin
Hozirgi daqiqa, hozir kunda bu narsa amalga oshishi biroz ishonmayman, chunki bu tomonda Paxtakor hozir Hamrobekovni qo'yib yuboradimi degan savol bor va bu Osiyo Chempionlar Ligasidagi ishtirokiga bevosita bog'liq, xuddi Masharipov singari. Va bu borada endi Lokomotiv tashlaydigan summa balki Paxtakorni qiziqtira olishi kerak, chunki hozirgi holatda uncha buncha summa ham futbolchini bermasligi mumkin. Chunki hozir bugungi kunda agar taqqoslaydigan bo'lsak, Lokomotiv hech qaysi ham Rossiya jamoalari arab jamoalar berilgan summani bera olmaydi. Agar bu tomondan olib qaragan bo'lsak, Rossiya endi masalan 2-3 million dollar bemalol futbolchi transferiga agar ishlatish mumkin. Gap pulda deb aytadigan bo'lsak, chunki baribir Rossiya klublari bizning futbolchilarga unaqa katta summa berishmaydi baribir hozirgi real holatda. Chunki to'g'ri, lekin masalan deylik, Lokomotiv murabbiyiga Hamrobekov yo'qdi, rahbariyat ham ko'rdi, ma'qul muzokara kirishadi. Uni hech kim Paxtakor hayotda uni 500 yoki 700 ming dollarga berib yubormaydi. Ya'ni aytmoqchi bo'lgan bu yerda kamida 1.5-2 million dollar atrofida gap ketsa kerak. Ya'ni agar transferini sotib olaman desa. Shu o'rinda bitta narsa kelib qoldi xayolga. Lokomotiv Moskva qiziqyapti. Lokomotivni murabbiy o'sha Syomin, bilamiz hammamiz. Va o'sha yoqimsiz bir an'ana borki, Syomin qo'l ostida o'zbek futbolchilari hamisha zaxiraga mixlanadi. Syomindan yana bir yomon xotira qolgan shaxsan o'zimda, bu Maksim Shatskixni o'sha oxirgi xayrlashuv uchrashuvida Dinamo Kiyev o'ynayotgan paytida maydonga tushirmagan, oxirgi o'yin edi o'sha. Eng qizig'i, o'yin ham hech narsani hal qilmagan. Ko'p suhbatlashganmiz Maksim o'zi bilan ham, u ham aynan mana shu narsani aytadi. Muhokama qilishni istamayman, bu vaziyat o'tib ketdi, voqea o'tib ketdi deb aytadi. Hozir demak vaqtim juda ham kam qolyapti. Jahongirga hozir qo'ng'iroq qilib ko'ramiz. Agar bog'lana olsak, shaxsan o'zimga deganingizga men Syomin sizdan qarz olib bermaganmikan deb. Ya undan battar qilgan. Mana shu o'yinda maydonga tushsa yomon bo'lmasdi har holda. Shuncha hayron qoldim-da Syomin jamoasi qiziqayotganiga o'zbek futbolchisiga. Shunaqa yoqimsiz xotiralar qolgan. Pasportiga qarab, Denisovga ham shunday bir futbolchi yoqsa bo'ldi murabbiyga nima? Yo, endi masalan bitta narsa bo'lishi mumkin, ikkita narsa bo'lishi mumkin. Uchta holat emas, hozir Denis bilan ham xuddi shunaqa deyarli holat bo'lgan. Mana Denis ham Krila Savetovda ham baribir o'yin olmadi, ketdi-da. Yoki unaqada Rubinda masalan. Bugungi uchrashuvda Paxtakor safida kim o'zining darajasini o'ynay oldi? Menimcha ikkinchi bo'limni inobatga oladigan bo'lsak, Masharipov yaxshi harakat qildi. Balki o'sha biroz oldin gap ochganimiz, o'sha Tkachenko bilan suhbatlari deymizmi, hamkorlik jarayoni boshlanish arafasida turgani uchun u ham o'zini ko'rsatishni xohladi va ikkinchi bo'limda yaxshi ko'rsata oldi. O'xshadi, dreamlinglar o'xshadi, o'sha o'tib ketdi. O'xshadi, lekin faqat o'zi uchun o'ynayotganday taassurot ham qoldirdi-da. Bu yerda Paxtakorning kuchi nimada? Jamoaviy o'yinda-da. To'g'ri, Masharipovning individual harakati kerak, raqib jarima maydonchasi ichida. Ya'ni kerakli vaziyatda pas bera oladi. Bugun Masharipovda ba'zi vaziyatlarda o'sha kerakli pasni ko'ra olmadik. Shu boisdan ham bugun Masharipov o'z darajasida o'ynadi deya olmayman. O'zining darajasi bundan-da yuqoriroq o'ynay oladi. Masharipov bugun o'zidan kutilgan o'yinni to'liq namoyish etdi degan fikr qo'shilmayman. Umuman olganda bugungi uchrashuv tarixga aylandi. O'ziga xos bir tarixiy o'yin bo'ldi desak ham bo'lar bo'lmaydi, chunki bu ikki jamoa o'z mamlakatlari bayroqdorlari bo'lishgan o'z vaqtida va sobiq ittifoq davrida bir necha marotaba to'qnash kelishgan. Bugun esa mustaqil davlat jamoalari sifatida o'zaro o'ynashdi va bu safar ham yirik hisobda mag'lubiyatga uchradi. Lekin shunday bo'lsa-da, bugungi o'yinda har ikki jamoaning ham o'ziga yarasha bir maqsadlari bor edi. Paxtakor shu yuzaga kelgan vaziyatdan unumli foydalanib, chempion bahslariga tayyorgarlik ko'rgan bo'lsa, Spartak ham Dinamoga qarshi o'yin oldidan shu yangi futbolchilar tarkibdagi umuman jamoaning bugungi holatini murabbiylar tekshirib olishdi. Paxtakor mana chempionatni Navbahorga qarshi o'yin bilan boshlaydi. Bu alohida mavzu, lekin suhbatimiz so'ngida mana shu uchrashuv haqida bir fikrni aytib o'tdingiz. 10 ming yaqin muxlis bevosita Paxtakor stadionidan Navbahorni qo'llab-quvvatlaydi deb. Shunaqa rejalashtirilayotgan ekan, ya'ni namanganlik muxlislar taxminan 10 mingga yaqin ishqibozlar birinchi turda Toshkentda Navbahorni qo'llab-quvvatlash uchun Paxtakor stadioniga kelish kutilmoqda degan xabarni eshitdim va ular o'zim ham ko'rdim.
Mana Narzulla Saydulla. Qani bolalar ko'raylikchi. Menga o'xshamaganda. Alo. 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 Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Efirdasiz Narzulla aka. Alo. Hayi, boshlovchi bilan bog'landik. Mana to'g'ridan to'g'risiz. Narzulla, komandaning katta maslahat bor, hozir premyer efirda telefonlarni almashtirsangiz iltimos. Ha. Narzulla, siz bilan to'g'ridan to'g'ri bog'lanishga muvaffaq bo'ldik hozir. Nihoyat bir necha urinishdan so'ng stadiondagi muhit haqida ma'lumot bersangiz, sizdan avval Genrix bilan biz bog'landik va u o'yin haqidagi o'zini fikrlarini aytib o'tdi va muxlislarga qiziq bo'lishi to'g'ri. Bugungi uchrashuv Sport telekanali tomonidan efirga uzatildi, muxlislar ko'rish, lekin baribir jonli ravishda o'yinni ko'rish baribir boshqacha bo'lsa kerak, Narzulla. Albatta, bilasizmi, Spartak stadioniga bugun juda kam muxlis keldi, lekin shunga qaramay ular o'z jamoasini, umuman o'yinni juda ham ajoyib tarzda qo'llab-quvvatlashdi. Ya'ni har bitta kichik o'sha noaniq harakatlarga ehtirosli ovozlar bilan, albatta deganday, xuddi shunday ovozlar bilan qo'llab-quvvatlab turishdi. Bundan tashqari o'sha o'yin boshlamasdan oldin bir narsaga e'tibor qildim. Ya'ni jamoalar maydonga tushib kelayotganda Spartak, ya'ni bugun stadionga umuman abonementga ega, ya'ni yillik abonement muxlislar, ya'ni jamoaning sodiq fan klubi a'zolari desak ham bo'ladi. Shular kirishi asosan shu mana shular, bolalar ham bor edi, katta yoshli kishilar ham, barchasi baravariga, hech kim ularga hech qanday buyruq bergani yo'q. Jamoalar maydonga tushib kelishni boshlashi bilan o'rnidan turib qo'lidagi sharflarni baland ko'tarishdi va ajoyib sodir etishdi. Agar stadionning o'sha to'rtta sektori ham, to'rtta tomoni ham to'lganida bundan ham ajoyib ko'rinish olardi. Albatta, adashmasam televideniya albatta shu bo'sh tribunalarni suratga olgan, muxlislar asosan o'sha televideniya tasvirga olingan tomonda bo'ldi, ya'ni kameralar. Narzulla, taxminan qancha o'zbekistonlik muxlis mana shu o'yinni kuzatib bordi bevosita открытие arenada? Bilasizmi, bu juda ham qiyin vaziyat bo'ldi. Ya'ni safimiz o'sha rahbarlar garatga o'yinni deyarli ko'rmadilar. O'sha butun o'yin davomida tashqaridagi muxlislarni stadionga olib kirish harakatida bo'ldilar va albatta taxminan 20-30 nafar o'zbekistonlik o'sha paxtakor muxlisini birinchi taym oxirlaridagina ularga ruxsat berishdi. Buning sababini aytib o'tadigan bo'lsak, ertaga bilasiz 23 fevral Rossiyada bayram, ya'ni bizdagi o'sha 14 yanvarda bo'lgani kabi, ya'ni vatan himoyachilar kuni, bularda ertaga bayram va bugun shanba, yakshanba hamda dushanba kunlari, ya'ni yakshanbaga to'g'ri kelib qolgani tufayli o'sha bayramni dushanbaga ham ko'chirishgan va ketma-ket 3 kun davomida Moskvada, o'sha Rossiyada dam olish kuni deb e'lon qilingan. Paxtakor qachon qaytadi? Paxtakor ertaga yakshanba kuni soat 11 da uchib ketishadi. Jamo bugun dam olishadi. Shotar Veladzeni kayfiyati tushib ketgan bo'lsa kerak, ikki barobar, chunki bugun uning tug'ilgan kuni edi. Bilasizmi, albatta Shotar Veladzeni ko'rdik, uncha ham kayfiyat, albatta 0-4 dan keyin istalgan odam kayfiyati tushib ketadi, tug'ilgan kuni bo'ladimi, bo'lmaydimi, lekin bir narsani aytib o'tdiki, o'sha jamoada albatta bahonalar emas, albatta 5 nafar futbolchi yo'q, undan tashqari o'sha jamoa kecha uchib keldi va keyingi albatta diqqat e'tibori baribir rasmiy o'yinlarda. Shu bois ham bugun e'tibor qilgan bo'lsangiz, shu o'yinga o'tib ketaman, albatta o'z fikrlarimni e'tibor qilgan bo'lsangiz, 2 nafar tayanch himoyachini tezda almashtirib yubordi. Birinchi taymning o'zida Sardor Sobirxo'jayev, keyinroq Odil Hamrobekov shu ikkinchi taym boshdi. Ya'ni aytmoqchimanki, Osiyo Chempionlar Ligasida ikkalasida ham sariq kartochka bor va o'sha ularning o'rnini bosishi mumkin bo'lgani, ehtimoliy keyingi sariq kartochka ularni diskvalifikatsiyaga uchratadi. Shuni ham o'ylab balki Kazak hamda Iminovni sinab ko'rdi deb aytib o'tish mumkin. Bundan tashqari barchangiz ko'rgan bo'lsangiz kerak, bugun Eren Derdiyov asosiy tarkibga tushdi va o'yin umuman chiqmadi. Eng yomon o'yinchilardan biri bo'ldi. Albatta unga hali moslashish kerak deb aytib o'tishmoqda hamkasblar, ammo eng yomon o'yinchini ham Shota Arveladze almashtirmadi, ya'ni Cheranni almashtirdi, asosiy futbolchini. Demoqchimanki, natija emas, keyingi o'yinlarga futbolchilarni tayyorlash asosiy plan chiqdi deb o'ylayman.
Rahmat Narzulla, Esonomon qaytib kelinglar. Hech narsaga ovora bo'lmanglar, narsa ko'tarib kela o'zingiz kelsangiz bo'ldi. Rahmat, biz bilan to'g'ridan-to'g'ri efirda Narzulla Saydullayev bo'ldilar, Moskva shahridan Открытие Arena stadiondan bog'landilar. Nihoyat fikrlarini e'tiboringizga havola qildik. Hozirgina tug'ilgan kunni esladik. Haqiqatan ham bu kunni uzoq eslab yuradi. O'zi Osiyo Chempionlar Ligasi doirasidagi o'sha shahar xotiroyiga qarshi o'yindan keyin ham tezkor suhbat suhbatlashganimizda u Spartak jamoasini alohida bir eslagan edi. Men Ajax o'ynayotgan paytimda biz 3-1 hisobda mag'lubiyatga uchragan edik. O'shanda Kelchinov bizning darvozamizni ishg'ol qilgan edi, Van der Sar esa darvozani qo'riqlagan edi. O'shanda ham mag'lubiyatga uchragan edik. Mana bugun yana uni tug'ilgan kunida boz ustiga Moskvada yana Spartak jamoasidan mana shunday mag'lubiyat qabul qilib olgan o'sha paytda futbolchi bo'lsa, hop bugun esa u murabbiy sifatida Spartakdan shunday bir shapatni shata kiydi. Yaxshi kayfiyatda tugatamiz, chunki bu endi o'rtoqlik uchrashuvi bilan katta fojia yasamasligimiz kerak. Eng muhimi murabbiylar o'zlari ko'rib olishdi kamchiliklarini. Endi Spartak jamoasi ham g'alaba qozongan taqdirda ham o'zini o'sha baribir murabbiylar kichik bo'lsa ham detal o'sha kamchiliklarni ko'rib oldi o'zini jamoasidagi. O'zi aslida kuchli jamoalarga qarshi o'yinda kamchiliklar ko'rinadi. Bu biz tomondan olib qaragan bo'lsak, o'sha shu tarafdagi uchun ishlash uchun hali yaxshigina bir dars foydali bo'ldi. Foydali o'yin bo'ldi. Endi oldinda chempion bahslari kutmoqda. Navbahorga qarshi o'yin bilan boshlaydi. Undan keyin esa mart oyida Osiyo Chempionlar Ligasining muhim o'yinlaridan biri 3-chi tur Ar-Riyod shahrida amaldagi Osiyo Chempionlar Ligasi g'olibi Saudiya Arabistonining Al-Hilol jamoasiga qarshi maydonga tushamiz. Bu o'yinlarga qadar hali vaqt bor va biz sizlarni keyingi dasturlarimizda albatta ko'rishamiz. Bahorjon suhbatlashamiz. Bugun o'zi aslida mutaxassislarni chaqirmoqchi edik, lekin barcha mutaxassislarga qo'ng'iroq qildik, ulardan rad javobini oldik. Marat Bikmayev o'z vaqtida Rossiya chempionatida o'ynagan Marat ham rad javobini berdi. Nurmo Hasanovga qo'ng'iroq qildik, tusha olmadik. Davron Fayziyevga qo'ng'iroq qildik. Kuni kecha Qo'qon jamoasi o'quv mashg'ulot yig'inlarini yakunlab Qo'qonga qaytib ketdi. Davron Fayziyev Jizzaxga oila zavrasiga qaytib ketgan ekan, shu boisdan ular bilan bu yerda suhbatni tashkil qila olmadik. Ulug'bek Baqoyevga esa qo'ng'iroq qilib tusha olmadik. O'ylaymizki, keyingi dasturlarimizda albatta mutaxassislar ham albatta bo'lishadi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ko'rishguncha yana tanish manzillarda Chempionat Aziz saytining YouTube kanali va barcha ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarda.